Ishlaring qanaqa bo'pti? Rahmat. Xush kelibsiz akajon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ovqatingni tayyor qilmadingmi? Yetdimi akam keladi deb senga? Hozir 5 minut kompot ichib turinglar, tayyor bo'ladi, olib kelaman. Ne vaqtma qilasan? Undan ko'ra kompotdan qo'y ichib turinglar. Agar hozir buni qilgan kompotini ichib tualetdan chiqolmay qolasiz. Kecha kola olib keldimi? Xolodilnikni olib ber o'shani. Menga qarang-ku. Namuncha ayoling bunaqa kamsit o'tsa? Nima deganingiz aka bu? Biz shunaqa hazillashib turamiz-da. To'g'rimi onasi? Ja, ko'ngliga qarab borsangiz bor, bu ham boshqa chiqib oladi. Shunaqa gaplar-da. Akajon, oling, yeyolmayapsiz. Bo'ldi, xo'p keling. Keling siz ham o'tiring. Aka, buni ovqatini yesish отравление bo'lib qolasiz. Lekin xavotir olmang, har doimgidek pastga skoringni chaqirib qo'yganman. To'g'rimi onasi? Sizlar bemalol olib yeb o'tiraveringlar, men bolalarga qarashim kerak edi. Arazlashishni ham biladi, ko'rdingizmi? Menga qarab ukam, erkakmisan o'zi? Nima ayolingni meni oldimda kamsitib yerga urolsan? O'tgan safar kelin uyiga borganda hech kim hurmat qilmayotdi. Nimaga bular hurmat qilmayapti desam, seni o'zing mana shunaqa holatga olib qo'ygan ekansan-da. O'g'il bola, ayol kishi xo'rlash uchun berilmagan. Aksincha, senga omonat qilib berilgan. Buning uchun ham javob berishing bor.